Dardimiz pul bo'lib qolibdi. Kambag'al ilojsizlikdan, o'rtahol orzu havasdan faqat pul topish kerak, pul kerak, pul, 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 pul. Nogironlar shukur qilayotganini ko'rdim, boylarni ko'zi to'ymayotganini. Firibgar мошенник lar o'zidan qahramon yasab, biznes motivatorga aylanib va'z o'qiyotganini, olimlar, oqillar, donolar panada yashirinib, berkinib turganini, haqdor noto'g'ri bo'lib chiqib, qarzdor uyalmasdan do'q urayotganini, ariza yozayotganini uchratdim. Iymonli bo'lishga emas, taqvodor ko'rinishga, o'zimiz uchun yashashga emas, boshqalardan yaxshiroq yashayotganimizni ko'rsatib qo'yishga intilayotganimizni ko'rdim. Eng yomoni bilasizmi nima? Mana shu holimizni bolalarimiz ko'rib katta bo'lyapti. Dubay shokoladi bilan stories qo'yish, velosipedga pulimiz yetmagan joyida Gelenwagen rulida video joylashtirish eng to'g'ri ish deb o'ylayapti.